obunachilarimiz so'rashyapti, bank qilsa bo'ladimi degan savollarga javobni mana shu yerda hozir qilib berib tushuntirib berish. 65 million bo'ladigan bo'lsa, siz 25 million to'lov qilib, avtomashinani o'sha salonda kutib turib, olib chiqish imkon. 6 million menyaptimi? 6 milliondan ziyodga para. 12 oyga chiqarib beriladigan kredit, mana ko'rinayapti degan umiddaman mana. Keyin oxiri 8 milliondanmi? Keyin 8 million oxiri to'lab berdim. Men bor, assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Sifat uz admini Yusufjon do'stlar. Bugun kredit masalalarini gaplashamiz do'stlar. Kredit yana o'sha Fortuna degan bankimiz bor, shundan kredit olinyapti. Shu masalalar bo'yicha keyin bu sanoat qurilish bankidan ham kredit beryapti ekan, avtokredit. Aksiya bo'lyapti ekan, aksiyaga 3 ta mashina, 4 ta mashina qo'yilgan. To'rinchisi musofirda yurgan akalarimizga to'g'ri kelmaydi, ochig'ini aytaman. Haligi mashinada yurganlar, O'zbekistonda shu musofirda yurib ishlab yurganlar, hali Nexia, Spark masalan, Gentra, Lacetti olaman degan akalarimizga o'rtacha hisobdagi odamlarda aytayapman. Shunaqa odamlarga to'g'ri keladigan kredit masalasini ko'rsatishga harakat qilaman. Spark birinchi o'rinda 30% oldindan to'lov qilinar ekan. Общий сумма o'zi 94 million ekan. 4-chi payisi avtomat korobka 2020-yili. Rangi farqida yo'q ekan. Rangini farqi yo'q, xohlagan rangingizni tanlayverasiz. Kutish surogi hisobini olib turib, hisob kitob qilinar ekan. Shu mashinada yurib ketyapman, shu masalani tushuntirib berishga harakat qilaman. 94 million Spark avtomat korobka. Davlat o'sha sanoat qurilish banki 65 million 800 ming to'lab berar ekan. A siz o'zingiz naqd pul 30%. Demak, 100 million bo'lganda siz 30 million to'laysiz. 65 million bo'ladigan bo'lsa, siz 25 million to'lov qilib, avtomashinani o'sha salonda kutib turib, olib chiqish imkoniyati bor ekan, do'stlar. Shu Sparkda keyin mana to'lovlari. Mashinani olib chiqqan kuningizdan keyin 1 oydan keyin to'lov qiladigansiz. Bosh to'lovi 3.823.310 so'm ekan, do'stlar. Keyin bag'iga mana har oyda tushib 2 yilga surog bu. 2 yil surogi Sparkniki, aksiyadagi Sparkniki shu narsa bo'layapti. 2 yil surog bilan 24 oyga shu kreditni beryapti. Davlatni mindiradigani 19.8% mindirar ekan davlat. Sanoat qurilish banki. Keyingi masalamiz Nexia 3 avtomobili. Nexia 3 avtomat korobkasi 4%, do'stlar. Hozir men tushuntirib o'taman buni ham. Nexia 3 106 million ekan narxi. Davlatni o'sha sanoat qurilish banki to'lab beradigan narxi sizlarga o'sha 30% o'z to'laganingizdan keyin 74 million 200 ming to'lab berar ekan davlat. Foiz hisobini hali chiqargani yo'q. Foiz hisobini o'zlaring kelishib olasizlar, men foiz hisobini hozir o'qib beraman. 19.8% minar ekan bu ham. Bir xilda bu ham o'sha 2 yil surog bilan. 2 yil surog bilan chiqarib beryapti. Buni ham to'lovi o'sha birinchi oy to'lamaysiz, keyingi oydan to'lashni boshlaysiz 24 oyga. 3.280.837 so'm 14 kopeyka ekan. O'sha o'zi davlat hisobi bo'yicha, hisob kitob bo'yicha shunaqa chiqyapti. Bu ham 24 oyga. Общий siz olgan 74 million pulingizni 98 million qilib qaytarar ekansiz. O'sha mingan hisobi bo'yicha. 19.8% mingan hisobi bo'yicha. Общий 98 million. O'zingiz 30% to'laganingiz hisobi. Mashinaning narxi mana ko'rishimiz mumkin. Mana общий kadrda ko'rsataman yana bir qator. 106 million narx ekan. Bu avtomobilnaqasi Yevrobas Aziyasi, do'stlar. Aziyasi. Yevrosi 109 million. Yevroga ham Aziyaga ham bor ekan. Shu 19.8% kredit bilan. Endi hisobi 20% minadi, do'stlar. Общий siz bankka to'lov qilasiz, 74 million sizga to'lab berganini hisobiga 98 million qilib qaytarasiz davlatga. 30% to'laganingizdan tashqari. Buni ham qo'shib hisoblasangiz, shu 106 million bo'ladigan bo'lsa, siz 30 million, 130 million qilib qaytarar ekansiz. Shu 100 yo'q, hozir mana bir xato hisoblaylik. 74 million to'lab berayotgan bo'lsa, 20% million olsa, shu 120 million, 130 million qilib qaytarilar ekanda, shu 20% ni hisobini olaverasizlar. 1 yilga 20%, значит, 2 yilga 40 million qo'shib to'lanar ekanda, do'stlar. Shuna bo'lyapti. Endi tracker minaman degan akalarimizga trackerni 5 yil muddatga beryapti. Yo'q, ha, 5 yil muddatga ekan bu ham, do'stlar. Yangi yildan keyin, o'sha yangi yildan keyin oladigan bo'lsangiz ham 5 yil muddatga 222 million ekan o'zi. Narxi siz 30% to'laydigan bo'lsangiz, davlat sanoat qurilish banki
133 milyon 20 milyon mı tölə verərkən bu həm 19.8% 40% tölə qılınarkən bu 30% bas ekan dostlar 40% tölə qılınarkən bu həm bu amələ 5 il sürək bilən sizə tölə vergən 133 milyon puldu siz 180 milyon 971 200 qancha o'sha mayda chudalari bor, o'sha o'zi bankga kelsangiz ko'rsatib beradi, men o'zi oddiyroq qilib tushuntiryapman. Bizga ham aniq ma'lumot berishmadi, do'stlar. Shu men o'zimni tushuncham bo'yicha sizlarga tushuntiryapman. Endi tushungan odam tushundi. Shu aytayotganim mana yana bir qator aytib o'taman narxlarni. So, Spark ni to'lovi общий o'zi 94 million ekan. 4% avtomat korobkasi. Spark avtomobilimiz. Sizga bank to'la berish hisobi 65 million 800 ming to'la berar ekan. 65 million 800 ming so'm to'la berar ekan. 30% o'zingiz to'laganingizdan tashqari. O'shlar bilan birga hisoblasiz, endi hisob-kitob qilinadi. Buni ham o'sha 80 million qilib qaytarasiz. 65 million olgan pulingiz 80 million qilib, men grob aytayapman, mayda-chuda kapekalari ham bor, ularni o'zingiz hisoblatasiz. 80 million qilib qaytarar ekansiz 65 million pulni. Shuna bo'lyapti. Nexi 3tiki. Hozir yana bir qator aytay, Nexi 3tikini. Nexi 3 ni o'zini tan narxi 106 million. Siz 30% to'laganingizdan tashqari bank 74 million to'la berar ekan. 74 million pulni siz 98 million qilib qaytarar ekansiz. Bu 2 yil surokda. 30% to'laganingizdan tashqari 18% va 19% 8 bo'ladi. Sparkda tushuntirib o'tdim, Spark tushuntirishim hojati yo'q. Endi tracker minaman degan akalarimizga tracker 133 million pulni siz 189 million qilib qaytarasiz. 4 yil, o'sha 5 yil muddatda 40% to'laganingizdan tashqari. Demakki, siz 200 millionga olgan narsangizga siz 50 millionni to'lasiz, 150 millionni bank to'la bergan taqdirda ham siz bunga bankka 200 million qilib qaytarasiz degan ma'noda-da endi tushunchasi. Aslida lekin yaxshi bu masalamiz, do'stlar. Kreditni 18% 9 ga olsa bo'ladi. Yaxshi, hozir aksiya bo'layotgan bu narsa qachongacha surovga bo'lishi aksiyani ma'lum emas, lekin bu aksiya bo'layapti. Sanoat qurilish bankida Farg'onada Beeline ofisini bilganlar agar Farg'onaliklar bo'lsa, Beeline ofisini orqasida Sanoat qurilish banki bor. Ko'pchilikga men Ablasnoyda tushuntirsam tushunadi. Ablasnoy o'sha Ablasnoy bayisani oldida, yo'lda bag'ida Beeline ofisi bor katta. O'shni orqasida bankimiz Sanoat qurilish banki rasmini ham qo'yib qo'yaman do'stlar, hozir bir chekkaroq qo'yib qo'yaman mashroqqa. Sanoat qurilish bankini. Ashatga borib ishimizni bitirsak bo'lar ekan, kreditga avtokredit olmoqchi bo'lgan akalarimizga arzon aksiya bo'layotgan narsa faqat bu 3 ta mashina bo'layapti ekan. Trailblazer mana obunachilarim menmaydi deb o'ylayman. Trailblazerga kreditga olish kerak yo'q. Chunki juda ham ko'p minvoradi, ham narxi ham juda ham qimmat do'stlar. Men masalan menga kerak emas. Shuning uchun men obunachilarimga ham o'zini shuni ravo ko'rib aytib o'tayapman do'stlar. Lekin mana shu agar hozir avtokredit qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga, musofirda yurganlarga lekin 6 million so'm oylik bo'lish kerak ekan. O'rtacha 6 million so'm oylik oladigan odamingiz bo'lish kerak ekan O'zbekistonda. Oyligi yo'q odamga ish haqqi, ish haqqisi yo'q odamga bermas ekan buni. Ish haqqini ham 6 million oylik oladigan bo'lsangiz, 3 millionini ushar ekan davlat. 3 millionni o'zingizni kommunalkalaringiz, misol uchun bolani bog'chasiz bor, ko'pchiligimizda maktabi bor. Boshqa-boshqa masalalarimiz bor. Uyda kamchilik, ro'zg'or, shularga hisob-kitob qilib, sizga 3 million o'zi ushab qolar ekan. O'shanga qarab turib sizni foizini chiqarib berar ekan. Munchasi to'laysiz, muncha vaqtga qilib bo'lib berar ekan, do'stlar. To'g'ri tushuntiraldim degan umiddaman. Keyingi masalamiz Fortuna masalasi. Uni hozir mashq qismida bo'ladi. Davom etamiz hozir, do'stlar. Mana Fortuna. Yana bir bor endi mana Fortuna masalasiga o'tdik. Bu ikkinchi qism siyomga qildik. Undan Fortunada Fortuna hali bizda obunachilarimiz so'rashyapti, bank qilsa bo'ladimi degan savollarga javobni mana shu yerda hozir qilib berib tushuntirib berishga harakat qilaman, lekin men bitta bankni oldim, Fortuna bankni. Fortuna bankga ishmas, ish joyi kerak emas. Ish narsasiz ham olsa bo'ladi, ish joyini ham ko'rsatib olsa bo'laveradi. Ish joyisiz ham olishda, mashinani o'zingiz zavodga qo'yasiz, lekin siz generalni doverenstvga bo'lib turib, masalan, mashina olyapsiz, onangizni yoki xotiningiz nomiga, o'zingiz nomingizga olayotgan bo'lsangiz, shu bo'yicha kredit olsa bo'ladi. Mashinani zavodga qo'yib, mashinani narxlashadi, kredit chiqarib berishadi. Endi bitta odamga chiqarib beriladigan, mana do'stlar, 12 oyga chiqarib beriladigan kredit, mana ko'rinyapti degan umiddaman mana. Masalan, mana 12 oyga 11 million so'm berar ekan. Mana hozir o'qib tushuntirib beraman, do'stlar. Fortuna mikrokredit shart anaqasi tashkiloti ekan, yozib qo'yishdi mana qog'ozga. Telefon nomerini, raqamini qoldiraman, do'stlar. Bu yerda telefon nomerlari bor ekan, sizlarga qoldiraman. Zarur bo'lsa, misol uchun savollar bo'lsa, savol javob qilsa bo'lar ekan. 11 million so'mni 12 yilga, 12 oyga beryapti. 1 yilga.
her ayda 5%'dan inerken. Mesela bir ayda töle var, siz alıp durup 5% üstlemesi bile tölesiz. Şuna böyle yap dostlar. Lekin 12 ayda siz, bana dostlar, 12 ayda siz her ayda 1.466.000'dan birinci töle çıkarken. 1.466.000'dan çıkarken. O şu 11 milyondan minus bölüp getirirdi. Yani kengi ayı, şu her ayda 50 milyondan minus bölüp getirirken değil mi? Koşlu, ayrı verili minus minus bölüp getirirken 50 milyondan. Her 1 milyonu 50 milyondan minus bölüp getirirken tölü hizmeti. Dostlar, maşallah bölüp getirirdi. Ahirge tölüviz, 12. ayda tölüdüğünüz 962.500 tölüyorken ahirgesi 12. ayı. Bette bana 24 ayı gelse bölerken, bana 24 aylığı görünüp durup da 25 milyon, 22 milyon olsun. Bunu iki kişi gelse bölerken, eri hatın gelse bölerken, o zaman ataneyiz bilen. Anayız, atayız, şimdi razıyla hatı bilen de, ataneyiz, oziyiz. Maşlarını mesela oziyiz namiz gibi, anayız namı gelseyiz. 20, sizi hesabı çıkmaya yaptı bir yılge, lakin 2 yılge bunu böl vererken, bunu 12 ayı gelse bölerken. Bunu 2 yılgini ben sizlere düşündürüp veremem. Bir an hutta şu stilde keti yaptı, 22 milyon sum pul verirken. Birinci tölüvi o şey birinci aydan, o birinci ayda tölemezken siz, ikinci aydan tölerken siz, birinci 0% alırken siz, bana 1.100.000'e üstleme koyuyla yaptı, 916.000'e üstleme koyuyla yaptı. Üstleme koyup durup, 2 milyon sum 16.667 sum tölenerken. O şey birinci aydan tölüvi. Buraya bana 50 milyondan minus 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 bölüm bana. Minus minus bölüm şu git yap dostlar bana görüşümüzde onu görün yap diyeceğim bitti ama. Ahır git oluyor. 962.500 tölü okulunarken. O bir şey siz 22 milyon püldü. 35.750.000 kalıp kaytar erken siz bana. 22 milyon sümdü bana. Görün yap diyeceğim bitti ama. 35.750.000 kalıp kaytar erken siz. 20 tölü oydu dostlar. Juda yaxshi anaqa deyman. 33% bo'lyapti minede, minishi. 33%. Ha, 12 oylikini 11 million olgan pulingizni 14.575.000 so'm qolib qaytarar ekansiz mana. Mana ko'rinib turibdi degan umiddaman. To'xtatib ham ko'rishingiz mumkin, do'stlar, men kutib turaman. To'xtatib turing. Xolasi to'xtatib turishingiz mumkin. Mana kredit masalasi mashina bo'lyapti. Biz bank variant so'raymiz, do'stlar. Varianti endi mashina turish bilan kelishiladi. Nech foiz mindirishiga? Necha oyga olishingizga bog'liq. Bu mana aniq o'sha xususiy bu. Fortuna kredit xususiy, davlatniki emas. Ish joyi kerak emas. Sizga ota-onangiz ham bo'laveradi, xotiningiz bilan borsangiz ham bo'laveradi, o'zingiz bilan ham, o'zingiz ham ikki kishi bo'lsa bo'ldi. Ikkita odam masalani hal qilaveradi, do'stlar. Shu masala, o'sha bank so'rayotgan obunachi, biz bank so'raymiz, doim bankda ishimiz bitadimi? Bankda ishingiz bitadi, aka. Masalan, bozor kuni mashinani olsangiz, ustingizga tekshirtirasiz, u qilasiz, bu qilasiz. Dushanba kuni, masalan, Farg'onani aytayapman, bozorini. Dushanba kuni ertalabda Fortuna kreditga kelasiz, ertalabda ishingiz bitadi. Siz oldin notariusga borib nomingizga o'tkazasiz, anaqa general doverenskiy bo'lsa nomingizga. Farqi yo'q, general doverenskiy ham o'tavarar ekan, nomingizga o'tkazib ham. Prostoy doverenskiy bermaydi kredit. Prostoy doverensk hisobi arrendator hisobi bo'ladi, do'stlar, shuni ham tushuntirib o'tib ketay. O'tkazganimizdan keyin kredit olsa bo'laveradi. Şu mesele. Yine şimdi mesele kogani maşına pürüş bilen kelişlerdi. Asosan 1 ayge, 3 ayge alıyordunuz. 100 dolardan bir şey mümkün. 1000 dolarga. Her ayge 100 dolardan. Her kıl maşına pürüş var. Her kıl gelişiniz mümkün. Belki faizsiz. Kıberer. Variant ki alıyordunuz maşınamızı. 6 ayge alıyordunuz. 100 dolardan bir şey. Yine bitti bank varken. Fortuna bank tavsiyeleri için türü bittim. Yine bitti bankta İslamcan Uzdraif. Üstazım ogen bank varken kredit. Yakında o şey Matisse alıyordu. Maşa yılda yazdı ya, baharda alınganda, baharda alınadı. Doğru açı, yazdı alıngan kredit eken. İslamcan uzdurayıftı admini agen kredit meselesini, bana uzu ağızı barakı bana. 11 milyon sum agen eken, lakin bette faiz cüdeyem kem de yaptı menge. Siz neşbil tüleyiz mi de görüneyim, iltimaz. Assalamu alaikum, avala assalamu alaikum dostlar. Siz neşbil kredit alıyoruz 11 milyonda? 11 milyonum dev aldım ben. Gidete 100 dolar çıkım kıldım. 100 dolar çıkım kıldım. Bank hizmetleri iyi keken. Maşinanı baholaş sistemasi pul to'lovla qildim. Gidete 100 dolarga bormadi. Afarmenler şunga o'xshagan notarius xizmatlariga ketdi. İyi keyin bu narsa 11 milyon aldım. 11 milyonni 4 oyda to'lab oldingiz. 4 oyda to'lab oldim. Misol uchun ben metta to'lovlarimgacha bor. Birinchi 1 milyondan 2 oy to'ladim. Keyin oxiri 8 milyondanmi?
8 milyon oxiri to'lab berdim. Shtobi bu menga 33 dollardan hazır. 33 dollardan oyma-oyga bunday hisoblagan bo'lsangiz to'raydi. Mashina purish misol uchun 50 dollardan, eng kam 50 dollardan hisoblaydi degan taqdirizda ham arenda hisobida 50 dollardan bo'lmagan bu ofshi to'lovlarimni 33 dollardan to'lab to'raydi deb qo'ygan. To'raydi deb qo'yganman. Oxirida 8 million to'lagansiz. 8. Shu, hali anora bitta masala kiritilaydi. Men sizga aytganimki, siz hozir 11 oylik deb tushuntirib o'ting. Sizga 11 oylik qanaqa tushuntirganini. Mana 11 oyligi 11 oylikda agar o'sha 12 oyda bitqiz yopadigan bo'lsa, men bu mana bu yerda mana birinchi oy mana olganingiz. Birinchi oyligim mana ko'rsatib o'tgan obunachilarda ko'rib tushunsin. Xo'p, 722 mingdan 727 mingdan oyma-oy bir xil tushadi. 11 oyga. 11 oyga. Mana umumiy summasi 17 million 450 ming 57 ming 460 ming deylik. 460 ming desa 1 million 17 million 460 ming sin to'lov qilar ekansiz oxirida 11 millionni. Значит, bu minyapti 11 millionga 6 million minyapti, 6 milliondan juda teparoq. 6 milliondan juda teparoq minyapti. Ну, men 4 oyda bekitib olgan hisobiga oz summada bekitib oldim. Misol uchun men sakrab oldim hisobda-da 2 yilda. 2 yilda sakrab. Bu 2 yilga olingan kredit, 1 yilga. Bu 2 yilga olingan kredit. Biz 12 oy tushuntiryapti-da biz. 12 oyga misol uchun men 12 oyga 12 oyga bo'lsa 24% bo'ladi. 2 yilga bo'lsa 49% bo'ladi. Ya'ni Fortunadan 11% arzonroq. Bad bu bank arzonroq ekan. Endi bu bankni mana nomini biz topolmadik, ochig'ini aytaman. Endi bu bankni mashina purishlar ko'proq biladi. Yana qaysi banklar borligini mashina purishlar aniqroq biladi. Shu bank masalasini so'raygan akalarimiz uchun bu video tayyorlanyapti. Fortunani tushuntirib o'tdim. Avtokreditni tushuntirdim. Sanoat qurilish bankda hamma mashinalar lekin sanoat qurilishdagi avtomat korobka 4-chi pozitsiyasiga bo'lyapti, do'stlar. Hammasi avtomat korobka 4-chi pozitsiyasi. Yevrosi ham, Aziyasi ham 4-chi pozitsiyasi hammasi avtomat korobka. Mexanika 1-chi, 2-chi pozitsiyasiga yo'q. Bu bankimiz mana 11% Fortuna bankdan ko'ra arzonroq ekan. Do'stlar, shuni tushuntirmoqchi edik. Ashu ikkita bankni ko'rdik. Avtokredit 1-chisi edi, do'stlar. Kanalda obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bossinglar, yana savollaringiz bo'lsa, kommentariyada qoldiring, javob yozishga harakat qilamiz. Iloji boricha Islomjon ham nima qiladi, so'rab bilib sizga men javob yozishga harakat qilaman. Oldindan rahmat, kanalni qo'llab-quvvatlab, like bosib qo'yamiz. UzDrive, Sifat.uz kanali admini Yusufjon do'stlar. Farg'onada mana shu video tayyorladik. Bugun ertalabdan shu masala bo'yicha yurdik. Kanalni qo'llab-quvvatlab, like bosamiz, gumbulatib, jaydari video egasi Islomjon Shatta. Qanunda xayr.